uydagi har bitta xonada kamida bitta oyna bo'lgani maqsadga muvofiq. Sababi suvni yoritish, elektr energiyasi sarfi va insolyatsiya masalasi, inson sog'lig'iga kerak bo'lgan D vitamini, quyoshdan tushadigan nurga bog'liq bittagi dezinfeksiya masalasi va ventilyatsiya, shamollatish masalasi ham juda ham muhim. Bittagi xonaning namligi ham bunga bog'liq bo'ladi. Ayniqsa sun'iy vent kanallar bo'lmasa, asosiy ventilyatsiya masalasi shu jarayondan kechadi. Ya'ni oynadan kechadi aylanish havo. O'shaning uchun har bitta xonada navbatga olish kerak, kamida bitta oyna bo'lishi kerak. Loyihalar topgan inson ham shunga ahamiyat berishi kerak, ya'ni qorong'i bo'lib qolmasligi, kamida forchka bo'lishi kerak havo aylanishi uchun. Yoritilganlik darajasi ham asosan kunduzgi foydalanilgan xonalarda oynani ko'proq bo'lgani maqsadga muvofiq.